Assalomu alaykum azizda, mana Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar kombinat mol bozorimiz mana sigirlari va novvoslar bilan tanishib o'tamiz. Hozircha sigirlar qatoridamiz. Ushbu mana ola parvodamiz 10 litr atrofida suti bor ekan. 5 oylik bo'g'oz ekan. 5 oylik bo'g'oz ekan. Mana orqa tomonlarini ko'ringlar, sigir ideal holatda. Bolasi qonajin ekan, 7 oydan o'tgan ekan, 8-chi oyga borib qolgan. 15 million so'm kami bor deyapti. Shu sigirimizga 15 million so'm kami bor deyapti. Suvda bo'lmaqdi. Keyingi navbatda mana dehqon akamiz o'zidan, mana o'zlari olib chiqqan ekan, o'zlarini mol ekan, o'zlari boqqan. 8 litr suti bor ekan hozir. To'rinchi bolasi novosi. Mana sigir yaxshiligini mana bolasidan bilsa bo'ladi. Ko'chatni zo'r berib qo'yibdi. Novosmi bolasi? Novosi. Nechi pul? 14 million kami bor deyapti mana bunga. Qiziqqanlarga o'z telefon nomerlarini olib qo'yamiz. Oldin sigir tanishtirib o'tsak, sigir qaysi kanal bu? Qiziqqanlar bo'lsa, buni olib qo'yishlaringizni so'raymiz. Olib sotarlar qo'liga o'tmasdan. Aka telefon nomerini qo'yaylik bo'lmasin. 580. 90li 580. 91-86 91-86 ismingiz? Nuriddin. Nuriddin. Agar mobodo sotilmay qolsa, video qo'yganimizdan keyin kimdir mobodo telefon qilsa, 10 million yon berda bitadimi? Yo'q, 11 tepasi. 11 tepasida bitadi. 12 ga o'tib berasiz. 12 ni yon berdi. 12 dan o'tib berar ekan. Raz olayotganlar mana akaga siraz bog'lanib, 1-2 million, 3 million so'm yetmay qolsa, narsaga bo'lib turam bir haftaga. Bir hafta 10 kun sinovi bor. 10 kunga sinovga beraverar ekanlar mana. Xo'jalik uchun mana sigir so'raganlar. Mana Saxalinda Ro'zmatjon degan akamiz bor ishlaydigan. Ro'zmatjon Nurmatov shunaqangi sigirlardan. Sigirlardan so'ragandi mana. Ro'zmatjon ko'raverasan mana mana sigir san uchun. Atay xo'jaligi zo'r ekan. Xo'jayni bemalol temperatura. Suti yog'liymi aka buni? Sog'ish qanaqa? Kishi o'zi sog'laveradi. Ha, bemalol yuvoshligi zo'r. Yosh bolalar ham sog'laveradi. Ayrıca buyurmayızda şunu yaşayıp göremem. 11 yarımge biterdin bu peki? Yok, 12 gün üstü para kadar. 12 gemi... 10 gün sınavı bir uğraşsa. O telefon numarını kaytarıyla ki. 90'li 580... 91-86. 91-86. Aka bağlanıyla bana şu sigir satılık yetiştire bir gün. Bu alıp satarlar kolu götmezden. Akele... Sigir de zor iken bu. Keyingi navbatda qora parvodalardan mana 8 litr sutiga beraverar ekan. Nechinchi tug'ishi bu? 3-chi tug'ishi ekan. Bolasi novoz. Novoz mana bu. Sog'a beraman. Mubarak. Kishi o'zi sog'diraveradi. Mechi qo'yib yuboraman sog'diraveradi. Mana ko'rinishi ham mumkin mana. Suti vashi yog'li ekan. Bo'ldi aka, u sutib olmasin. Faqir teshilgan yo'llar. Tutamlari zo'r ekan, qo'lga o'rnashadigan qora parvodalardan. Nechi kunlik bo'ldi bu janob? 5 kunlik mana shu bolasi sut qo'yoqligidan zo'r bo'lib ketdi. Sut qo'yoqligidan uje sigirda holatini bo'za aytib berib turdi mana zo'rligini. 8 litr suti bor. 8 litr sutga beraverasiz. Mana sutli sigirlar bor uyda ham. Qancha tug'ishi dedingiz? Qaysi tug'ishi dedingiz? 3-chi bolasi. Qora parvodalardan xo'jalikka zo'r telefon nomer bor 99li 99li 515 815 8174 puli qanaqa buni aka 15 kam bor so'rashadi 15 kam bor ekan buni ham so'ravergansizlar mana xo'jalikka sigir so'raganlarga mana keyingi navbatda kattaroq sigirimiz bor ekan bu yerda mana 15 litr 16 litrga beraverar ekan ayla gaplashamiz bir hafta sinovi bor 15dan 16ga sutga beraverar ekan mana bolasi novvoscha 2-chi tug'ishi ekan 18 million kami bor ekan mana aka 15da ham berdi bitadimi bu 15 yarim qilishadi berganingiz yo'q o telefon nomer qo'yamizmi 99 99li 493 84-19 99'li 493 84-19 Akaya bağlansalayın 15 yarımga bergan yok 15 yarım tepasida 15 yarımga kelishib olaverasizlar mana
Keyingi navbatda mana sut yo'nalishiga qiziqqanlar uchun xonazinchi ekan, birinchi bolasiga bo'g'oz, necha oylik bo'g'oz? 8 oylik bo'g'oz ekan. 19 million 200 ming qilinyapti bu. Qolgan sigirlarga nisbatan ko'rishinglar mumkin, bu yerda mana bitta bo'g'oz sigir turibdi. Bu bag'da turibdi mana. Nech pul bo'xayapsiz bunga? 30 million kam bor deyapsiz. 19 million 200 qilishyapti. 20 ga o'tib berasizmi? 20 ga qo'shiladi. Keyingi navbatdagi ham xunazincha ekan mana. Hali tug'magan ekan, birinchi bolasiga bo'g'oz ekan, 8 oylik ekan. Mana oq bosh, qora parvodadan ekan. Aka nech pul so'rayapsiz bunga? Chakan 10 million qilishi. 10 milliongacha kam bo'lyapti mana mana shu. Yuvosh mol ekan lekin. Aka telefon nomer qo'yamiz bunga? Ayting. 91li 127 2 01. 0101. Shunaqangi xonajonlardan bo'ladi aka sizda doim. Akada bo'g'oz xonajonlar bo'lar ekan doim.